Yo'q. Ular man videoga olib qo'yib. Ya endi yo'q. Agar yoqyapsizlar. Zapsiga pomidor. Endi. Yaxshi gaplar o'tib ketib qoldi. Pomidor yedik. Do'stlar, shu qolib ketdi hammadan. To'g'ri. Ota to'g'ri. Tozalagan odam bo'lmadi. Oh, ana endi ovqat qolmadi. Ovqatdan kelaymi endi. To'g'ri, mani. Ular kim ovqatdan shu? So'zni sen yo'ravering. Ertaga qo'yib qo'y. Men 3 kunga bo'lib qo'yganman. И ketishimga. Kitob bor. Go'shtchi. Oldin kelaversam ekan naq narsaga uydachi. Kimlar yo'q turganlar juvon qolmaysanmi? Ha, uni uni ataylab Shunday gaplar bo'ladi. Ha. Hozir yo'q, siz ertaga shunaqa yuraverasiz, ertami? Yo, kimdir Sardorni so'rovdi-da. Men to'ydan. Sardor to'ydan ketdi. Bo'ldimi, ketdi. Taklif ketdi. Ya, o'shani kirgisi kelmayapti. O'ynaydi, u o'rtasiga amaki Rolton tomonga qarab qo'yadi. Anaqa Bundan chiqyapti. Yo'q, sal bunday nima bo'lsa, ko'm o'ynaydi, yarq ko'rinib turadi-da. Amaki bunday qilib kelishganda kursiga ko'zi tushyapti, tursin. G'alati ishlarimiz ham.